Mayli, yaxshi kelin bo'ling, lekin o'zingizni majburlab xizmatga solmang. Charchagan tanangizning ham haqqi bor. Mayli, yaxshi kelin bo'ling, lekin hamma uchun yugurib o'zingizni ado qilmang. Baribir qadrlamaydiganlar topiladi. Mayli, yaxshi kelin bo'ling, lekin sog'lig'ingizni qurbon qilmang. Oilaga baraka ham sog'lom onadan kiradi. Mayli, yaxshi kelin bo'ling, lekin ichingizda yig'lab, tashqarida kulib yashamang. Qalbingizni sindirmang. Mayli, yaxshi kelin bo'ling, lekin farzandlaringizni va orzularingizni ortga surib qo'ymang. Ular sizni kutadi. Mayli, yaxshi kelin bo'ling, lekin qaytmas mehrlaringizni qadrsiz joyga to'kmang. Qadrsiz mehr ko'ngilni kuydiradi. Mayli, yaxshi kelin bo'ling, lekin o'zligingizni unutib, faqat boshqalarning hayoti bilan yashamang. Siz ham baxtga loyiqsiz. Mayli, yaxshi kelin bo'ling, lekin bir kun kelib, men kim uchun yashadim degan savol bilan qolib ketmang. Qanchalik urinmang, odamlarni rozi qila olmaysiz. Ularning ko'ngli to'ymas, gaplari tugamas.